Assalomu alaykum hammaga. Bugun 10-oktyabr 2020 yil holatidagi sotiladigan Cobalt narxlari bilan tanishtirishni boshlaymiz. Bu Cobalt yili 2020 yil, rangi qora ekan. Aniqrog'i Ravon Chevrolet emas. 9500 km yurgan. 98 million so'm deyilyapti. Savdolashsa kelishtirib beradi narxini. Holati zo'r. Nomer 97lik kod bilan 530-09-94. Oq Cobalt sotiladi. Yili 2014 yil. 81 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 87 million so'm deyilyapti, lekin savdolashsa kelishtiradi. Telefon raqami 97lik kod bilan 244 34 40. Yana bitta oq Cobalt, yili 2019 yil, 33 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 95 million so'm. Telefon raqami 94lik kod bilan 269 60 00. Bes probek Cobalt sotiladi. Salondan shuna uyga olib kelingan bo'ldi. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Yil 2020. 45 km atigi yurgan. 105 million so'm deyilyapti. Buni ham savdolashsa shu 100 dan pastga beradi. Telefon raqami 94lik kod bilan 208 99 89. Yana bitta 2-chi pozitsiya Cobalt sotiladi. Rangi oq. Yili 2019 yil. 13 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 95 million so'm. Telefon raqami 91lik kod bilan 911 29 42. Oq Cobalt. Yili 2019 yil.
ikinci pozisiya ekan. 13 ming kilometr probek yurgan. 99 million so'm narx aytilyapti. Lekin bu ham yaxshigina kelishtiradi savdolashsa. Telefon raqami 99lik kod bilan 427 74 85. Ravon Cobalt sotiladi. Eksport variant ekan. İkinci pozitsiya mashin. 2020 yil. Yili 3600 km yurgan atigi. 10650 dollar deyilyapti. Savdolashsa kelishtiradi. Mashin holati ideal. O'sha eksport variantdagi shu Euro mashini. O'zimizdagi mashinalardan ich salondagi ozgina o'zgarishlari bor, farq qiladi. Oq kobil sotiladi. Avtomat korobka 4-inchi pozitsiya. Yili 2013-yil. 133 ming km yurgan. Narxi sal qimmat aytgan 9 ming dollar deyapti. Holati zo'r ekan, ideal holatda deyshapti. Buni ham savdolashsa kelishtirsa kerak. Lekin qimmat aytgan yiliga nisbatan. Lekin bu mashinga xarajat qilingan ancha, ichlariga monitorlar qo'ygan. Xarajat qilgan lekin. Oq kobil sotiladi, Ravon. 3-chi pozitsiya ekan. Yili 2018-yil, 62 ming km yurgan. Narxi 11 ming dollar deyapti. Bu ham ancha kelishtiradi narxini savdolashsa. 91lik kod bilan nomeri 575-08-03. Yana bitta oq kobil sotiladi. Yili 2019-yil. 12700 km yurgan. Bu mashinga xarajat qilingan, diskalar qilingan, orqaga shox, yana ichkariga ham xarajatlar qilingan. Narxini 92 million so'm deyapti. Savdolashsa kelishtiradi. Denovdi mashinasi. Nomeri 99lik kod bilan 377 67 67.